Assalomu alaykum hammaga. Siz Husan Furshid kanalida kimyo fanidan video dars to'plamini tomosha qilyapsiz. Bugungi mavzuyimiz oddiy efirlarga bag'ishlanadi. Agar kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar, pastga tushib podpisatsiyani bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasizlar va xohlagan video darslaringizni xohlagan mavzu bo'yicha topishingiz mumkin. Playlistlar bo'limiga o'tsangiz agar, o'sha yerda playlistlarda mavzular qo'yib boriladi. Xo'p. Demak, bugungi darsimiz oddiy efirlar. Oddiy efirlar deb nimaga aytiladi? Umumiy ko'rinishi, umumiy formulasi, demak, radikal, kislorod va boshqa radikal yoki o'sha radikal o'zi bo'lishi mumkin. Demak, umumiy formulasi mana shunaqa. Radikal bu yerda bo'lishi mumkin. Agar alkanlardan bitta vodorod olib tashlasak, radikal hosil bo'lardi, eslaringizda bo'lsa, masalan, bu metanni olib tashlagani uchun metil. Agar etandan bitta olib tashlasak, etil. Xuddi shunday qilib, demak, bu radikalni alkanlardan bitta vodorod chiqib ketgani. Demak, eng birinchi dastlabki vakili mana shu ko'rinishda bo'ladi. Demak, umumiy formula keltirib chiqaramiz endi bundan. Umumiy formulasi qanday bo'ladi? Xo'p. Demak, ko'rib turibmiz, ikkita uglerod bor bunda. Agar yig'ib yozadigan bo'lsak, xo'p, 6 ta vodorod bor va bitta kislorod bor. Ya'ni bu nimaga to'g'ri keladi? CN H2N +2O. Ya'ni spirtlar bilan bir xil umumiy formulaga ega, spirtlar bilan sinf izomeri hisoblanadi. Faqat spirtlarda OH grupa bo'lsa, bunda oddiy efir guruhi, ya'ni mana bu guruh oddiy efir guruhi hisoblanadi. Hozir buni ajratish uchun qizil bilan chizib ko'rsataman. Mana bu guruh, demak, efir guruhi hisoblanadi. Xo'p. Demak, endi qanaqa ikki xil turda bo'ladi? Turlari. Birinchisi, ikkita radikal bir xil bo'lgani, bu simmetrik oddiy efir. Demak, simmetrik oddiy efir. Buni ko'rinishi ikkita bir xil radikaldan iborat bo'ladi. Radikal, radikal. Ya'ni bu yerda bo'lishi mumkin, aytaylik, ikkita bir xil etil radikali. Mana bu tepada yozganim ham simmetrikka misol bo'ladi. Mana. Endi nosimmetrik bo'lishi mumkin. Nosimmetrik bo'lganda ikki xil radikal bo'lishi kerak. Masalan, etil va metil yoki aralash. Aralasham deb aytiladi bu. Demak, ikki xil mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi oddiy efirlar. Umumiy formulasini yozdik. Demak, mana bu formula umumiy formulasi spirtlar bilan sinf izomeri. Demak, endi esa nomlanishiga o'tamiz. Oddiy efirlarni nomlash. Birinchi bo'lib ratsional nomenklatura haqida gaplashamiz. Ratsional nomenklatura oddiy efirlarni nomlashda ko'proq ishlatiladigan nomenklatura. Eng dastlabki vakili. Demak, bu dimetil efir. Dimetil efir. Xo'p, qanday bunday nomlanadi? Birinchi bo'lib, demak, mana bu efir guruhida qanaqa radikallar turgani aytiladi. Mana bu ikkita radikal aytiladi. Demak, ikkita radikal bir xil bo'lgani uchun dimetil efir bo'lyapti. Xo'p, oxirida mana bu efir aytildi. O'rtada kislorod efir deb aytildi. Xo'p. Aytaylik, keyingi vakili. Mana bu. Bu esa metil etil efir. Demak, radikallar bir xil emas. Metil va etil ikki xil radikal. Oxirida esa mana bu kislorod efir deb aytildi. Ya'ni efir grupa aytildi. Xo'p. Bu ratsional nomenklaturaga ko'ra radikallar aytiladi va efir deb qo'yiladi oxirida. Masalan, bo'lishi mumkin CH5 Demak, bu radikal propil. Propil.
Bu radikal ise etil. Demek hosil bo'lgan efirimiz etil propil efir. Birinchi kichkinasi aytiladi. Demek etil propil efir. Hop. Bu ratsional nomenklatura bo'yicha nomlash edi. Endi esa IUPAC nomenklaturasi bo'yicha nomlaymiz. Masalan, mana shu birinchisini IUPAC nomenklaturasi bo'yicha nomlaymiz. Bu yerda nomi dimetil efir, bu ratsional nomenklatura bo'yicha nomi. Demak, ratsional nomenklatura bo'yicha nomi. Endi sistematik nomenklatura bo'yicha yoki xalqaro nomenklatura bo'yicha nomi. Demak, qanday bo'ladi? Bu yerda bitta guruh, kichkina guruhi. Demak, alkoksi guruh aytiladi va keyin mana bu metanni bitta vodorodiga almashgan, mana shu alkoksi guruh bitta vodorodiga almashgan deb qaraladi metanni. Demak, bu alkoksi guruh hozir metil bo'lgani uchun bu metoksi bo'ladi. Mana bu metoksi guruh bo'ladi. Mana bu chizib ko'rsatganim va bu yerda metanni vodorodiga almashgan deb ko'rsatiladi. Metoksi metan bo'ladi bu o'zi. Metoksi metan. Agar bunga qaraydigan bo'lsak, bu demak metoksi etan bo'ladi. Bu yerda kichkinasi mana bu katta radikalni vodorodiki kichkinasi almashingan deb qaraladi. Demak, buni nomi ikkinchi nomini, demak metoksi etan bo'ladi. Xo'p. Endi esa 3-sini nomlaymiz. Buning nomi qanday bo'ladi? Xo'p. Mana bu guruh etoksi guruh va bu esa propan. Etoksi propan bo'ladi. Ya'ni kichkinasini oksi bilan aytasizlar. Agar etil bo'lsa etoksi deb aytasizlar. Kattasini esa xuddi alkanday qilib nomlab qo'yasizlar. Propan. Demak, etoksi propan. Bu demak ratsional nomenklatura bo'yicha nomi. Bu esa sistematik nomenklatura bo'yicha nomi, xalqaro nomenklatura bo'yicha nomi. Demak, ikki xil nomenklatura bo'yicha nomlashni ko'rib chiqdik. Endi esa olinish usullariga o'tamiz. Xo'p. Olinish usullari. Birinchi olinish usuli bu konsentrlangan sulfat kislota ishtirokida spirtlardan olish. Aytaylik, biron bir spirt bo'lsin. Umumiy ko'rinishda OH bor va radikal. Demak, bunga konsentrlangan sulfat kislota ishtirokida ikki molekulasidan bitta suvni chiqarib oladi sulfat kislota. Bu katalizator. Xo'p, radikal O radikal va suv hosil bo'ladi. Demak, ikkita spirtdan OH'lari ta'sirlashib bitta suv chiqib ketadi va o'rtada bitta kislorod efir guruh bo'lib qoladi. Shunda sulfat kislota mana shu chiqib ketayotgan suvni tortib olyapti. Xo'p. Endi ikkinchi usuli. Bu yerda alkogallatlardan olish, spirtlarni, demak, metal bilan hosil qilgan tuzsimon birikmalar borda, masalan, aytaylik, natriy alkogallat bu. Agar bu yerda har xil radikal qo'yib, har xil alkogallat hosil qilsa bo'ladi. Bunga qo'shasiz, demak, galogenli alkanlarni. Masalan, aytaylik, bu yerda bo'lsin brom. Shunda nima hosil bo'ladi? Radikal. Va radikal aytaylik, bu radikal boshqacha bo'lishi ham mumkin yoki bir xil bo'lishi ham mumkin. Xo'p, aytaylik, bu yerdagi radikal metil bo'lsin. Bu radikal etil bo'lsin, metil etil efir hosil bo'ladi. Va hosil bo'ladigan narsa bu yerdagi natriy bilan mana bu yerdagi natriy bilan bu yerdagi brom o'zaro birikib chiqib ketadi. Natriy bromid ko'rinishida. Va bu yerdan qolgan narsa mana bu yerdagi radikal va kislorodga borib birikadi. Mana bu yerdagi bog'ni uzadi va kislorodga birikadi, natijada efir hosil bo'ladi. Xo'p. Endi 3-chi usuli bu alkil sulfatlarga spirt qo'shib olish hisoblanadi. Demak,
alkil sulfat bor, masalan aytaylik, brom radikal bir de metil bo'lsa, bu metil sulfat bo'ladi, xuddi tuzda nomlanadi. Bu sulfat kislotani metil bilan hosil qilgan tuzi deganda. Xo'p, bunga qo'shamiz, masalan aytaylik, boshqa bir spirt. Bu yerda etil spirt bo'lsin. Aytaylik. Nima hosil bo'ladi? Sulfat kislota ajralib chiqadi. Va efir hosil bo'ladi. Radikallar qanaqaligiga bog'liq. Agar bu yerda radikal metil bo'lsa, bu yerda etil bo'lsa, metil, etil, efir. İkalasi ham bir xil etil bo'lsa, dietil efir. İkalasi ham bir xil metil bo'lsa, dimetil efir hosil bo'ladi. O'shuning uchun qanaqa radikal bo'lishiga bog'liq. Mexanizmi qanday bo'ladi? Mexanizmi bu yerdagi demak radikal bilan mana bu radikal bir kelibdi. O'zaro bir-biriga bu yerda qolgan sulfat gidrosulfatga vodorod kelib bir kelibdi. Gidrosulfat ioni qolibdi bu yerda, o'shanga vodorod bir kelibdi. Va natijada sulfat kislotaga aylanyapti, bu yerdan esa efir hosil bo'lyapti. Xo'p, olinish usullari mana shu edi. Umuman olganda buni sulfat kislota ajralib chiqyaptiki, tepadagi reaksiya ham xuddi shunday boradi. Faqat bu yerda sulfo birikmadan o'zida ham olsa ham bo'ladi degan ma'noda ko'rsatdim. Tepada reaksiya esa spirtdan sulfat kislota katalizatorligida olish, bu esa sulfo birikmadan ham olish mumkinligini ko'rsatish. Bu reaksiyada ham sulfo birikma hosil bo'ladi va o'sha sulfo birikmadan sulfat kislota qaytib o'zi ajralib chiqqani uchun reaksiyadan qaytib o'zi yana hosil bo'lgani uchun katalizator deb aytiladi. Bu reaksiyada ham sulfat kislota ishtirok etadi, ya'ni o'sha sulfo birikmaga aylanadi. Va shu sulfo birikma bilan spirt yana bir marta reaksiyaga kirishib, shu reaksiya sodir bo'ladi. Lekin sulfo birikma o'zidan ham olsa bo'ladi. Boshqa biron bir spirt qo'shib. Bu yerda xuddi o'sha bir xil simmetrik efir hosil bo'lsa, bu yerda nosimmetrik efir ham olish mumkin. Sulfo birikmaga boshqa radikalli spirt ta'sir ettirib. Xo'p. Endi fizik hosillariga o'tamiz. Demak, fizik hosillari bular gazsimon moddalar. Dastlabki vakillari gazsimon hisoblanadi. Demak, fizik hosillar. Masalan, birinchi ikkita vakili gazsimon. Dimetil efir va metil etil efir bu gaz hisoblanadi. Gaz moddalar. Bu ikkalasi. Xo'p, agar spirtlarni eslaydigan bo'lsak, metil spirt ham eng birinchi vakili ham, etil spirt ham suyuqlik edi. Chunki ularda vodorod bog' bor edi. Bularda esa vodorod bog'lanishi yo'q efirlarda. Efirlarning strukturasini agar to'liq qilib chizadigan bo'lsak, mana bu yerda kislorod vodorod bilan umuman bog'lanmagan va kuchli elektromanfiy elementga bog'langan kislorod yo'q bu yerda. O'sha uchun vodorod bog' hosil bo'lmaydi. Efirlarda shu uchun qaynash temperaturasi past. Vodorod bog' molekulalarini bir-biriga assotsiyalashishga yordam beradi va bir-biriga birikkandan keyin qaynash temperaturasi oshadi. Molekulalar vodorod bog' orqali. Xo'p, demak, bu yerda esa vodorod bog' hosil bo'lmaganligi uchun birinchi dastlabki ikkita vakili gazsimon, undan keyingilari suyuqlik, faqat oson qaynaydigan suyuqlik. O'rta vakillari ham suyuqlik, yuqori vakillari esa qattiq moddalar hisoblanadi. Xo'p, fizik hosillari mana shundan iborat. Kimyoviy hosillarga o'tamiz endi. Oddiy efirlarni kimyoviy hosillari. Demak, efirlar kislotalarga va suyultirilgan kislotalarga va ishqorlarga chidamli bo'ladi. Shu uchun ko'pchilik moddalarni eritish sifatida ham ishlatiladi. Barqaror moddalar bo'ladi. Erituvchi sifatida ham ishlatiladigan barqaror moddalar hisoblanadi efirlar. Va suyultirilgan kislotalar bilan tuzsimon moddalarni hosil qiladi. Bu oksoniy birikmalar deb aytiladi oddiy efirlar. Masalan, biron bir oddiy efir
kislota aytaylik vodorod bromid bo'lsin, reaksiyaga kirishi natijasida oksoniy birikmani hosil qiladi. Demak, bu yerdagi vodorod protoni kislorodni juft elektroni bor, o'sha juft elektroniga donor akseptor bog' bilan birikadi va plus zaryadlangan ionni hosil qiladi. Va brom esa manfiy zaryadlangan ionga aylanadi. Vodorod elektronni o'zida olib qo'ygan elektromanfiy element bo'lganligi uchun va natijada ion bog'lanishli tuzsimon modda hosil bo'ladi reaksiya natijasida. Xo'p. Yadid kislota bilan esa reaksiya o'zgina boshqacharoq boradi. Bu yerda birinchi navbatda spirt bilan galogen yadid hosil bo'ladi. Demak, galogen yadid deyman, alkil yadid hosil bo'ladi. Demak, spirt bilan agar ortiqcha miqdorda bo'ladigan bo'lsa, vodorod yadid hosil bo'lgan spirt bilan ham yana reaksiyaga kirishadi. Vodorod yodidni spirtlar bilan reaksiyaga kirish galogenidlarni vodorod galogenidlarni spirtlar bilan reaksiyasini yozganmiz. Kimyoviy hosillarda spirtlarni bu yerda hosil bo'ladi. Demak, alkil galogenid bilan suv. Agar mana shu ikkita reaksiyani umumlashtirib yozadigan bo'lsak, bitta qilib ikkita vodorod yodid reaksiyadan hosil bo'ladi, demak. Alkil yadiddan ikkalasi ham alkil yadidga aylanadi radikallarni va bitta suv reaksiyada. Bu umumiy mana shu ikkita reaksiyani umumiy ko'rinishi. Bu. Bitta reaksiyada mana shunaqa yozish mumkin. Xo'p. Eferlar metallar bilan oddiy sharoitda reaksiyaga kirishmaydi. Lekin qizdirilganda reaksiyaga kirishadi. Masalan, efirni natriy metalli bilan reaksiyaga kirishtirsak, bu yerda natriy alkogalat hosil bo'ladi. Va metal organik birikma hosil bo'ladi. Metal organik birikma deb, to'g'ridan-to'g'ri metal bilan uglerod bog'lanib qolgan birikmalarga metal organik birikmalar deb aytiladi. Masalan, agar shu yerdagi efir dimetil bo'lganda edi, ikkita natriy reaksiyaga kirishadi. Ikkita natriy ta'sirlashib, bu albatta temperatura ta'sirida bo'lyapti. Qizdirilganda oddiy sharoitda reaksiyaga kirishmaydi natriy bilan, faqat yuqori temperaturada reaksiyaga kirishadi. Bu yerda demak, biz endi radikal emas, metil deb yozdik. Bu yerda natriy metilat hosil bo'ladi va natriyli, demak, metal organik birikma hosil bo'ladi. Endi esa oddiy efirlarni ishlatilishi haqida ozgina tushuncha berib o'tib ketaman. Demak, oddiy efirlar tibbiyotda ko'p miqdorda narkoz sifatida ishlatiladi. Masalan, dietil efir, demak, narkoz sifatida ishlatiladi tibbiyotda. Yorug'lik ta'sirida bu dietil efir, demak, parchalanadi, boshqa moddalarni hosil qiladi, ya'ni boshqa zararli portlovchi moddalarni hosil qiladi. Masalan, shulardan bittasi dietil peroksid hisoblanadi. Demak, mana bu modda ikkita etil, o'rtada esa peroksid guruhi bor. Yoki bo'lmasa dioksietil peroksid. Demak, oksietil mana bu modda. Bu oksietil, endi peroksid va shundan ikkita deyapti, dioksietil deyapti. Bu moddaga parchalanadi.
dimetil efir mana shularni hosil qiladi. Bu moddalarga aylanishi mumkin. Va bu moddalar zararli moddalar bo'lganligi uchun temir 2 oksidi bilan temir 2 sulfat bilan zararsızlantırlar. Yani bu peroksit guruhla oksidlovchi xossaga ega. O'shanda temir 2 sulfat bilan temir 3 sulfatga aylantiriladi va o'zlari keyin peroksit guruhdan efir guruhiga yana qaytib o'tadi. Va shundan keyin bu zararsiz holatga keladi. Ya'ni tozalashda ishlatiladi. Mana shu peroksidlarni tozalashda temir sulfat ishlatiladi. Xo'p. Endi esa tibbiyotda yana bitta ishlatiladigan vakili bor. Dimidrol deb aytadi uni. Hozir dimidrol strukturasini qanaqa ekanligini ko'ramiz. Demak, mana bu modda dimidrol ekan. Xo'p. Dimidrolni nomi bu IUPAC sistematik nomenklatura bo'yicha emas. Sistematik nomenklatura bo'yicha buni nomi berilgan. Demak, NN dimetil 2 difenil metoksi etil amin gidroxlorid. Ekan, demak, mana shu dimidrol yig'ilgan formulasi mana bunaqa ko'rinishga ega. Xo'p. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin ikkita fenil, mana aytibdi difenil deb va bu yerda bitta metil bor, ya'ni bitta uglerod bor va o'shanga kislorod birikkan, ya'ni bu metoksi guruh. Metoksi guruhga ikkita fenil birikkan deb ko'rsatyapti. Mana difenil metoksi. Ya'ni metoksi guruhni mablag' qilib yozishimiz mumkin. Mana bu guruh metoksi guruh. Agar metoksi guruhdagi vodorodini ikkitasini olib tashlaydigan bo'lsam, almashtiradigan bo'lsam, radikallarga masalan fenil bo'lsin. CO6H5 bu yoqqa ham CO6H5. Endi bu difenil metoksi bo'ldi. Difenil metoksi, nimaga birikkan mana shu difenil metoksi? Bu yerda amin bor. Aminlarni keyingi nimada o'tamiz? Mavzularda azot saqlovchi organik birikmalar hisoblanadi. Dimetil, demak, etildagi ikkinchi uglerod mana bu kislorod bilan birikkan metoksi guruh bilan birikkan. Demak, dimidrol formulasi mana shundan iborat. Mana bu ham demak efir guruhi bor bo'lgan modda hisoblanadi. Oddiy efir guruhi bor bo'lgan modda hisoblanadi va aromatik efirlardan ham demak yozamiz. Masalan, aromatik spirtlardan bu fenol deyiladi, ya'ni masalan fenolning ikkitasi bir sulfat kislota ishtirokida efir hosil qilinsa qanday bo'ladi? Demak, mana bu difenil efir. Difenil efir. Yoki bitta aromatik, bitta aromatik bo'lmagan radikal ham bo'lishi mumkin. Masalan, metil. Demak, metil fenil efir. Metil fenil efir. Xo'p, endi bu efirlar aromatik efirlarga kiradi. Xo'p. Aromatik efirlarni ham yuqoridagi usullar bilan olsa bo'ladi. Ya'ni o'sha fenolatlarga radikalli galogenli alkan ta'sir ettirib olsa bo'ladi yoki masalan sulfat kislota ishtirokida ham olsa bo'ladi. Xo'p. Bugungi mavzuyimiz qisqacha mana shundan iborat edi. Oddiy efirlarga bag'ishlangan mavzuyimiz. Agar sizga darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, ushbu videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu kanalga obuna bo'ling va playlistlarga o'tib, o'zingiz xohlagan boshqa mavzudagi videolarni ham topishingiz mumkin. Agar kimyo fanidan tayyorlanayotgan, kimyo faniga qiziqadigan boshqa tanishlaringizni ham bilsangiz, ularga ham ushbu kanalni tavsiya qiling, maslahat bering. Demak, sog' va salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.